O'zbekistonda davlat g'aznasiga eng ko'p soliq tushirayotgan 10 ishlab chiqaruvchi ro'yxati e'lon qilindi. Soliq qo'mitasiga ko'ra, o'tgan yili hammasi bo'lib 103 trillion so'mdan ziyod soliq yig'ilgan. Bu soliqlarning 63%ini ana shu 10 yuridik shaxs to'lagan. Soliq qo'mita ma'lumotlariga tayanilsa, O'zbekistondagi yirik soliq to'lovchilarning aksari davlat korxonalari yoki davlat ulushiga ega korxonalardir. Bu degani, ular ko'p soliq to'lashi bilan birga davlat byudjetidan ham yaxshigina pul oladilar. U yerda asosan shu davlat tasarrufidagi xomashyo bilan shug'ullanadigan metallurgiya korxonalari bor. Endi bu yerda ularni shu xususiylashtirilgan korxonalar ham bor. Masalan, shu yerda Lukoil va Uzbatlar, bular yarimta bo'lsa ham shu xususiy korxonalar hisoblanadi. Lekin qolganlari hammasi shu davlat tasarrufida. Endi bu shu soliqni ijro shu 63 katta bo'ligini bir atiga 10 ta korxona to'layapti, qolganlar juda oz to'layapti deganda, bu yerda biz shu sovet davridan qolgan shu korxonalarni juda katta bo'lib birlashganidan kelib chiqaradi. Buni endi yaxshi yomon tomonidan olarak bu davlat korxonalari soliqni ham to'laydi, lekin byudjetdan ham juda katta subsidiyalar, katta yordam oladi. Masala shu yerda. Top 10 talik solig'ining yarmi oltin chiqaradigan Navoiy kombinati hissasiga to'g'ri kelgan. O'tgan yili O'zbekiston 2019 yilga solishtirganda 1,2 baravar ko'p oltin sotib, iqtisodiy vaziyatini barqarorlashtirish uddasidan chiqqan. Mustaqil iqtisodiy tahlilchi Igor Soy aytishicha, koronavirus pandemiyasidagi vaziyat davlat korxonalari uchun qiyin bo'lmasligi ayonlashgan. Chunki ular davlat dastagidan ayrilmaydi. O'zbekistonning byudjeti 12 milliard, shuni 6,3 milliardini ham yarimidan ko'proq, ya'ni 60%ini 10 ta korxona to'laydi. Endi bu vaziyatni o'zgartirish, rivojlangan davlatlar bilan solishtiradigan bo'lsak, albatta bizda shu birlashgani katta korxonalarning konsentratsiyasi juda katta. Lekin bu O'zbekiston rahbariyati xususiy tadbirkorlik va iqtisodiyotda nodavlat sektor ulushini ko'paytirish yo'nalishini tanlaganiga qaramasdan, davlat byudjetini to'ldirishda nodavlat sektorning hissasi hamon pastligicha qolayotganini ko'rsatadi. Iqtisodiy tahlilchi Igor Soy umid qilishicha, Prezident Mirziyoyevning o'tgan yili 27 oktyabrdagi xususiylashtirish farmoni vaziyatni o'zgartirishi mumkin. Farmon bo'yicha 32 obyekt, 479 korxonani davlat tasarrufidan chiqarish ko'zlangan. Ana shundan keyin ular davlat g'aznasiga ko'proq soliq tushirishi mumkin deb ko'rilmoqda.